بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم عزيز يرتاشلر محترم ريجستان تلكنالة مخلصتار. بugün إن شاء الله فرزان تربيتنا باشلاغان صحباتمزنا نوبت تاگسنا دوام اتترامز. بugün örnek bolish yani namuna bolish haqida gaplashamiz inshaalloh. Bolajonlar yoshlik davridanoq zo'r taqlid qilish qobiliyatiga egalar. Masalan, namoz o'qiyotgan onasini ko'rgan bola onasiga o'xshab sajda qiladi, onasiga o'xshab ruku qiladi. Yoki Qur'on o'qiyotganini yoki biron kitob o'qiyotganini ko'rgan bola hali tili chiqmagan bo'lsa ham, boradida ayni shaklda Qur'onni yoki biron kitobni olib, o'shani mutolaa qilayotgandek tovush chiqaradi. Bu juda bir hayratlanarli narsaki, Alloh subhanahu va taolo mana shunday bir ne'matni berib qo'ygan. Inson tug'ilgandan boshlab turib, to o'lgunicha kimgadir taqlid qilib, kimlardandir o'rnak olib yashaydi. Yoki bolalarni oladigan bo'lsak, ko'rgan multfilmi bormi yoki biron bir kinofilm bormi, o'shalardagi qahramonlarni yurish-turishiga, kulishiga, gapirishiga o'zini o'xshatgisi keladi. Ya'ni ular sezmagan tarzda taqlid qilib boshlaydi o'shanga. Bu taqlid biz boshqa til bilan aytadigan bo'lsak, o'rnak olish, namuna olish degan hisoblanadi. Shuning uchun biz ota-onalarni zimmamizga juda katta vazifalardan bittasi tushadiki, farzandlarimizni mana shu qobiliyatini Alloh taolo bergan bu ulkan bir qobiliyatni to'g'ri yo'lga yo'llantirishlik va undan yaxshi natija olishlik. Buning uchun nimalar qilishimiz mumkin? Birinchi o'rinda payg'ambarlar xossatan payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning hayotlaridan, sahobalarning hayotlaridan, solih insonlar va olim insonlar yoki tariximizda o'rnak bo'la oladigan, namuna bo'la oladigan shaxsiyatlarni hayotlaridan hikoyalar aytib berishlik bilan bo'ladi. Zero birinchi o'ringa payg'ambarlarni va payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni keltirishligimizning maqsadi, chunki payg'ambarlar insonlarning sarasi hisoblanadi. Alloh taolo ularni insonlarning ichida tanlab olganki, ular faqatgina Allohdan kelgan vahiyni, Allohdan kelgan shariatni yetkazishlik emas, insonlarni oliy xulqlariga olib chiqishlik uchun kelgan. Shuning uchun payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bir hadislarda "Bu'istu li utammima makarimal axloq" deganlar. Men go'zal axloqlarni, oliy janob xulqlarni tamomiga erdirishlik uchun, tamomiga yetkazishlik uchun keldim deganlar. Qur'onda ham payg'ambar sallallohu alayhi vasallam haqida Alloh taolo aytadiki, "Innaka la'ala xuluqin azim" dedi. Albatta siz ey payg'ambar sallallohu alayhi va sallam go'zal xulq, ulug' xulq ustidasiz deb aytadi. Bir hadisda Oysha onamiz roziyallohu anha aytadilarki, u kishidan so'raganlarida payg'ambarimiz qanday inson edi, xulqlari qanday edi deb turib u kishidan so'ragan paytda Oysha onamiz javoblariga qarang. Payg'ambarimizning xulqlari Qur'on edi dedilar. Kana xulquhu Qur'an dedilar. U zotning xulqlari Qur'on edi dedi. Ya'ni bu degani nima degan? Qur'onda Alloh subhanahu va taolo bandalardan nimalarni istagan bo'lsa, nimalarga buyurgan, nimalardan qaytargan bo'lsa va qanday axloq sohibi bo'lish kerak bo'ladigan bo'lsa, o'shalarning hammasi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning mujassami edi deydi. Demak, biz birinchi o'rinda payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni farzandlarimizga tanitishimiz, u kishini hayotidan qissalar aytib berishligimiz, hadislarni o'qib berishligimiz kerak ekanki, farzandlarimiz qayoqdagi bir futbolchi yoki bir basketbolchi yoki boksyorlarni yoki Gollywood yoki Bollywood qahramonlarini emas, o'zimizni ilk qahramonimiz bo'lgan va birdan bir liderimiz bo'lgan, idealimiz bo'lgan va Qur'onda Alloh subhanahu va taolo "Qul in kuntum tuhibbunalloha fattabi'uni yuhibbukumulloh va yaghfir lakum dhunubakum wallohu g'afurur rahim" deb aytib qo'ygan payg'ambarga ergashishligimiz kerak bo'ladi. Shuning uchun payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning hayotlaridan misollar keltiramiz. Bu oyatda Alloh taolo nima dedi? "Ayting ey payg'ambarim, agar sizlar Allohni yaxshi ko'raman deydigan bo'lsalaring, menga ergashinglar" deb ayting. Ana o'shanda sizga ergashadigan bo'lsa ular ummatingiz Alloh taolo ham sizlarni yaxshi ko'radi va gunohlaringizni mag'firat qiladi deb turib Alloh taolo marhamat qilyapti. Endi payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan keyin bizga o'rnak bo'ladigan eng haqli insonlar, eng loyiq bo'lgan insonlar kimlar deydigan bo'lsak, bular sahobalar. O'z-o'zidan ma'lum, chunki sahobalar payg'ambar sallallohu alayhi vasallam maktabida yetishgan, madrasasining talabalari ular. Ular payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan olingan xulqlarni ko'pini oldilar. Ba'zilari har bir holatda payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga ergashdilar. Sahobalarning ichida shunday bir sahobalar bor ediki, payg'ambarimiz hatto qayerga borib turib hojat ushatsalar, tahorat sindirsalar,
o'sha borib turib, o'sha makonda tahoratini sindirdilar. Ya'ni shu darajada izmaz ergashdilar. Sahobalar demak, biz o'zimizga o'rnak oladigan, namuna qilib oladigan insonlar hisoblanadi. Ya'ni hamma sahobada o'ziga xos, ya'ni Alloh taolo insonni inkubatordan chiqqan jo'jalarga o'xshab turib bir xil qilib qo'ymadi Alloh taolo. Ayni rangda, ayni tilda, ayni ko'rinishda, ayni gapni gapiradigan insonlar qilib qo'ymadi Alloh taolo. Insonlarni farqli, har xil elat, irq, millat qilib yaratdiki, Alloh taolo buni tagida ham katta-katta hikmatlar bor. Allohning yaratuvchi zot ekanligini, qanchalik mukammal yaratuvchi zot ekanligida bunda oyat dalillar bor. Mana sahobalarda ham har xil xarakterdagi, har xil axloqdagi kishilar bor edi. Inson o'ziga sahobalardan bir o'rnak olishligi mumkin. Kimdir keskin qarorlar ola oladigan, shijoatli bo'ladigan bo'lsa, o'zini Umar radhiyallohu anhu ga nisbat qilib turib, u kishida bo'lgan xulqlar agar uni kishini olgan qarorlari, buni qarorlariga ko'ngli xotirjam bo'lib bir eshitgandan shunday qabul qilib ketadigan bo'lsa, o'shanday sahobalarni olishlik kerak. Yoki kimdir halim bo'ladigan bo'lsa, halim sahobalarni. Juda o'ta hayoli bo'lgan, uyatchan, odamlarga yumshoq muomala qiladigan bitta tabiatli inson bo'ladigan bo'lsa, ana Usmon roziyallohu anhu ni o'ziga misol qilsin. Ya'ni bunga bir qancha misollar keltirishligimiz mumkin. Gapni qisqa qiladigan bo'lsak, demak, o'rnak oladigan bo'lsak, biz o'rnaklarimizni ilk kimdan olamiz ekan? Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan va sahobalardan. Buni nimaga bu o'rinda keltiryapmiz? Bu o'rinda keltirishligimiz sababi biz payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning sunnatlarini hayotimizda, kundalik tarzimizda yashaydigan bo'lsak, ya'ni faqatgina o'qib qo'yib yoki eshitib qo'yishlik bilan emas, bilgan payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning har bir qilgan amallariga qo'limizdan kelganicha agar amal qiladigan bo'lsak, yonimizda farzandlarimiz turibdi. Farzandlarimiz bizdan ko'radida o'sha sunnatga bo'lgan muhabbat qalbida o'rnashib boradi va ertaga ulg'aygan paytda ularda o'sha narsa xuddi Alloh taolo uni xuddi shunday qilib yaratib qo'ygandek bir holat yuzaga keladi. Buni sababchisi va buni to'g'ri yo'lga yo'llantiruvchisi demak kim ekan? Birinchi o'rinda biz ekanmiz. Biz ota-onalar ekanmiz. Shuning uchun demak biz birinchi oladigan, qiladigan ishlarimiz o'rnaklarni to'g'ri joydan, to'g'ri o'rinda qo'llanishligimiz. Ikkinchisi ba'zi bir amallarni qilayotganimizni farzandlarimiz ko'rsin. Nima qilyapmiz biz? Masalan, bir qarindosh urug'imizni birontasiga boryapmiz. Tog'amiz, xolamiz, ammamiz, amakimiz degandek. Ziyoratiga borayotgan bo'lsak, farzandimizni yonimizda olaylikki, ko'rsin qarindosh urug'chilik aloqalari qanday bog'lanadi. Ularni ziyorat qilinishli kerak ekanligini ular o'rgansin shundan. Yoki erkaklar masjidga boradigan bo'lsa, masjidga o'zimiz bilan 5 yosh, 6 yosh bolamiz bo'lsa ham, yoki undan ham kichkina, ana boring, 3 yosh, 4 yosh bola. Sizga ergashadigan, dada qayoqqa ketyapsiz, men ham boraman deb orqangizdan ergashadigan paytda masjidga olib boring. Jamoat namozini birga o'qing. U namoz o'qishni bilmagan taqdirda ham kelib turib, sizga qo'shilib turib ruku sajda qiladi. Mana bu bilan bolani ongiga bu narsa singib boradi. Yana bir boshqa yo'lni oladigan bo'lsak, yoshlariga munosib tarzda. Ya'ni har bir yoshni o'ziga xos holatlari bor, o'ziga xos qiziqqan narsalari bo'ladi. O'shalarga alohida-alohida ko'rsatuvlar bo'ladigan bo'lsa, o'sha ko'rsatuvlarni ko'rsatishlik, yo bo'lmasam o'shanga taalluqli bo'lgan odobni, axloqni o'rgatadigan multfilmlar bo'ladigan bo'lsin, yoki bir ko'rsatuvlar bo'ladigan bo'lsin, o'shalarni ko'rsatishlik, yo bo'lmasam agar yoshlari 10 yosh yoki bundan biroz yuqoriroq yoki ozgina pastroq bo'ladigan yoshlarda eshitsa tushunadigan va fikr qila oladigan yoshga kelgan bo'ladigan bo'lsa, bularga islomiy bir audiolarni, islomiy ma'ruzalarni, va'z nasihatlarni qo'yib berishligimiz kerakki, ular bundan o'sha yerda eshitayotgan narsalardan o'rnak olsinlar. Biz chindan ham o'zimizni yurish-turishimiz, hayotimizda qilayotgan amallarimiz bilan farzandlarimizga boshlang'ich joydan boshlab turib, eng yuqori cho'qqilarigacha biz ularga hayot yo'lini chizib beramiz. Bilmagan tarzda. Shuning uchun ba'zi olimlar aytishadiki, ko'r kar saqov, ya'ni gung tarbiyachi bo'lgin deyishadi. Bu nima degan? Ya'ni farzandingizga alohida bir kitobni olib turib, mana uni o'qida, tushungan narsangni gapirib ber, yo bo'lmasa mana shuni yodlab chiqasan deb turib yodlatishlik emas, axloqlarni yoki boshqa bir xulqlari, namunali go'zal xulqlarni yodlatishlik emas. Ya'ni ko'r qori tayyorlash emas bizni vazifamiz. Bizni vazifamiz farzandlarimizni yetishtirishlik. Ko'r kar saqov bo'lib turib, bolaga qanday tarbiya berishlik mumkin? Ya'ni ota-onalar qilayotgan ishlariga e'tibor bersinlar, uyda o'zlarini tutishini, xulq-atvoriga e'tibor bersinlar, bolalar o'shalardan olishadi.
bu olgan narsasi ertaga hayotida ularda o'shanday insonlar bo'lib yetishishiga sabab bo'ladi. Masalan, agar ota, ya'ni erkak kishi ayolidagi, oilasidagi xatolarga ko'z yuma oladigan, arzimagan xatolarni ham katta-katta qilmaydigan, unga hurmat bilan yondashadigan, nazokatli, iltifotli bo'ladigan bo'lsa, qizlar ertaga qo'lini so'rab keladigan yigitni, ya'ni bo'lajak turmush o'rtog'ini eng kamida shu otasidek bo'ladigan, otasidagi xulqlarga ega bo'lgan odobli, axloqli birisi bo'lishini o'ziga g'oya qilib qo'yadi. Va mana shu g'oyaga erishishlik uchun qo'ldan kelganicha harakat qiladi va kelgan odamni birinchi baholaydigan tarafi uni mol-mulki, davlati, kasb-kori, nasabi, mansabiga qaramaydi. Birinchi qaragan narsasi o'sha kishida insoniylik tuyg'ulari bormi yo'qmi? Axloqi qanday? Gap so'zi qanaqa? Mana shu narsaga e'tibor beradiki, chunki uni aqlida, ongida bir shakllangan o'rnak bor. U ham bo'lsa o'zini otasi. Agar erkak kishi ayolini hurmat qilmaydigan, unga qo'pol, qurs muomala qiladigan bir odam bo'ladigan bo'lsa, ya'ni ayolini mensimaydigan, har doim oyoq osti qiladigan birisi bo'ladigan bo'lsa, qizlarda ongida shu narsa shakllanadiki, ular o'zlaridan sovchi bo'lib kelgan yigitni hatto o'zlariga bir ideal ham yasa olmaydigan darajada uni na tekshiradi, na boshqasini qiladi, ya'ni axloqiga e'tibor bermagan holatda boshqa narsalar bilan ovora bo'lib qolishadi. Yoki hayot mana shu ekan, shundan boshqasi yo'q ekan degan tushunchaga kelishadi. Agar biroz muddat uzayib, o'zimizdagi holatlarga qarab turib, sal qizlar 20 yoshga borib qoladigan bo'lsa, go'yoki uyda qolib ketadigan tashvish tushadi odamlarning aqliga. Ya'ni Alloh taolo har bir kishini zotan rizqi bilan, hayoti bilan, amali bilan hammasini bitib qo'ygan. Bu narsa hamma narsani vaqt soati bo'ladi-yu, odamlar biroz shoshiladi. Chunki inson shunaqa yaratilgan, shoshqaloq qilib yaratilgan. Boyagi tabiatdagi qizlar, ya'ni otasi unga o'rnak bo'la olmagan yoki yomon o'rnak bo'lgan qizlarni oladigan bo'lsak, agar sovchilar kelmay boshlaversa, endi o'zidagi mana bu hislarni dugonalari bilan yoki internet tarmoqlaridagi topgan o'sha nima deymiz endi, do'stlar deymizmi, o'rtoqlar deymizmi, o'shalar bilan bu hislarini baham ko'rib boshlaydi va bu axloqiy buzilishning ilk odimlari hisoblanadi. Alloh hammamizni bu holatdan saqlasin. Endi bir bunga bir amaliy misollarga o'taylik. Mana bu mavzumizga, o'rnak bo'lish mavzusiga ba'zi bir amaliy misollar keltiraylik. Yuqorida aytganimizdek, amaliy misollarni qayerdan olamiz? Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning hayotidan, sahobalarning hayotidan olamiz. Bunda bir yosh sahobalardan bo'lgan Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam jiyanlari, ya'ni amakilarining o'g'illari Abdulloh ibn Abbos roziyallohu anhu haqida biroz misol keltiramiz. U kishini xolalari bo'ladi. Xolalari Maymuna onamiz. Ya'ni Hazrati Maymuna Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni juftlari, ayollari. Ibn Abbos Payg'ambarimizga ikki tarafdan bog'lanyapti. Bir tarafdan Payg'ambarimiz amakilari bo'ladigan bo'lsa, Payg'ambarimizni juftlari bo'ladigan bo'lsa, oilalari bo'ladigan bo'lsa, bu kishini xolasi bo'lyapti. Ya'ni shuning uchun bola bo'ladigan bo'lsa ham mahramlik degan narsa bor. Ya'ni mahramlik degan narsani hisobidan bola 10 yosh bo'ladigan bo'lsa ham, hali balog'at ketmagan bo'lsa ham, payg'ambarimizga borib tunab qolishligi uchun payg'ambarimizni oilalari unga qaysi tarafdandir mahram bo'lishligi kerakki, Ibn Abbosda bu ikkala sifat ham topilgandi. Ya'ni xolalari payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning xotinlari edi. Shuning uchun bemalol ba'zi kechalarda borib turib qolar payg'ambarimizni uyida, ya'ni payg'ambarni bilamiz, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamda bir nechta xotinlari bor edi va bu xotinlarga o'zlarining kunlari bo'lardi, yetib keladigan. Mana bu Maymuna onamizni kuniga to'g'ri kelgan paytlarda Ibn Abbos, ya'ni Abdulloh ibn Abbos kelib payg'ambarimizni kechqurungi holatlarini ko'rishdik va u kishidan o'rnak olishlik uchun o'sha yerda qolardi. O'sha voqealardan bittasini aytib beradi. Men keldim, kechqurun uxlaydigan paytda aytib beryapti. Yostiq bo'ladigan bo'lsa, mana uzunasi, bu tarafi kundalangi bo'ladi. Men yostiqni bu kundalang tarafiga yotdim, qisqa tarafiga yotdim dedi. Payg'ambarimiz va Maymuna onamiz bundaqasiga yostiqni uzun tarafiga yotdi dedi. Keyin yarim kecha bo'ldi yoki yarim kechadan biroz o'tdi yoki biroz oldiroq edi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam uyqudan turdilar dedi. 10 yosh bolani aytib berayotgan bir qissasini qarangsiz. Payg'ambarimiz hayotidan 10 yosh bolalarda bu narsani tasavvur qilishlik qiyin. Bu yoshdagi bolalar turg'izsangiz turmaydigan, lekin buni qarangki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni holatlaridan biron narsani o'tkazib yormay deb turib, kechasi hushyor yotibdi.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem turdu dediler. Turup yüzleri de uykunu ketkizdi dedi. Kolları bilen çıkar yüzleri uykusunu ketkizdi dedi. Keyin Ali İmran suresini ahirige 10 ayetini okudu dedi. İnne fî halqis semâvâti vel ard de başlayan Osmanlar ve yerde yaratılışlığı da büyük ayetler var. Akıl işletkenlerine deyip başlanan ayetten ta ahirgeçe okudular dedi. Keyin turup asılık durgen bir meş bağırdı. O şey sudan taharat aldılar dedi. Taharat da güzel, mükemmel kıba aldı dedi. Keyin varıp namazı yatırdı, namaz okuştu başladı. İbn Abbas dedi ki, mihem peygamberimiz ne makigen bulsa o şeyini tekrarladım dedi. Kuhan bağırıp durup taharat yapıp gip durup peygamberimizi yanına turdum dedi namazı. Keyin peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in birine iki rekat iki rekatten 10 rekat namazı okuduk dedi. Bazı rivayetlerde 12 rekat namazı okuduk dedi. Ahırını vitir kıp tükettik dedi. Bir rekat kıp durup vitir kıp okuduk dedi. Keyin peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yan başlayıp yattılar biraz. Ta azan aytılgınca. Azan aytılgından keyin turup iki rekat namazı okudular. Bu bamdatını iki rekat sünneti. Keyin muazzin kep durup çakırdılar peygamberimizini. Peygamberimiz çıkıp mescidge çıkıp adamlarına imamlık kıldılar deyip ayeti birer. Bana bu haletten kuradigen bulsak bir balanı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den agen, islep, yatlap agen bir hayatdan örnek alıyoruz. Yani eğer biz hem üyde mana şunday bir güzel amellerde kıladigen, yaxşı amellerde kıladigen bulsak farzandlarımız hem o şey amellerde biz istemegen tarzda kıladı. Bizge taklit kılıp kıladı. Bundan bir vakiyen ayeti birşadı. Bir kişini küttüm dedi mescitte, Bamdat namazda kurşum gerek dedi. Bamdat namazdan keyin ko'rishadigan bo'ldi. Ko'rishlikni bomdod namozidan keyinga tayin qildi vaqtini dedi. Ajabo dedim dedi. Bu qiziq, nimaga bu bomdod namozidan keyin ko'rishlikni aytyapti? Deb turib masjidga bordim, o'sha aytgan masjidga bordim bomdodga. Bomdoddan chiqqandan keyin yo'l-yo'lakay gaplashib keldik dedi va to'g'ri u kishini uyiga kirib keldik. Uyiga kirib kelgandan keyin bir kutubxonasiga kirdik, o'zining kutubxonasi bor ekan, o'sha yerda o'tirib maslahat qildik. Keyin bunun sababini so'radim. Nimaga 24 soatning ichida kunduzi shuncha vaqt bor? Bomdod payti bo'lib ham u tong saharda bir kishi bilan ko'rishadigan bir maslahatlashadigan narsa, bomdoddan keyinga aytganingizni nima ma'nosi bor deb so'radim dedi. Shunda u kishi o'zini hayotidan gapirib beradi. Men otam bilan birga har doim bomdod namoziga borardim, jamoat namoziga. Jamoat namozidan qaytayotganda to'g'ri kelib turib, shu kutubxonamizga kirardik-da, kutubxonada mutolaa qilib o'tirardik dedi. Menda mana shu xulq, mana shu narsa qolib ketdi dedi. Qachon shu bomdodga har doim bomdodga boradigan bo'lsam, har kun kelib turib, to'g'ri kutubxonaga o'taman va bu vaqtdan unumli foydalanaman deb turib aytgan ekanlar. Bir rivoyatda Oyisha onamiz roziyallohu anha aytadilarki, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni yurish turishlariga, xulq atvoriga eng o'xshaydigan kishi qizlari Fatima roziyallohu anha edi deb aytadilar. Ya'ni mana bundan ko'ramizki, bolalarni otalaridan yoki onalaridan qanchalik darajada ta'sirlanishligini o'shanda ko'rsak bo'laveradi. Biz bilmaymiz. Uyda har xil gaplarni gapiramiz. Har narsani aytamiz. Ko'chada boshqamiz, uyga kelganda boshqamiz. Ko'chada tanimagan odamlarimiz bilan yoki hamkasablarimiz bilan ular bilan yaxshi muomala bilan chiroyli gaplashamiz. Yoki ularni xatolarini yoki ularni sizga qilib qo'ygan hazillarini ko'taramiz. Lekin uyga kelgan paytimizda boyagi ustimizdagi to'nimizni yechib tashlaymiz. Uyda butunlay boshqa bo'lib qolamiz. Ya'ni uydagi holatimiz bizda asl xulqimiz o'sha hisoblanadi. Mana shuning uchun, demak, biz bu xulqlarni kimdan olamiz ekan? Ota-onamizdan. Demak, biz o'zimizni to'g'rilashligimiz kerak. Mana ko'rdik yuqoridagi rivoyatlarda yoki holatlarda mana payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni hayotidan keltirdik. Solih kishilardan biri, mana shu asrimizda yashagan kishini misoldan keltirdim, hozir keltirgan misol. Bu kishini misolda ko'rdik. Mana Fatima onamizni hatto yurish turishi har bir holati payg'ambarimizga quyib qo'yganday edi deb aytib beryapti. Demak, shunchalik darajada ko'p ta'sir oladi ekan farzandlarimiz bizdan. Masalan, sadaqa qilmoqchimiz. Yonimizda farzandimiz bo'ladigan bo'lsa, biron bir yordamga muhtoj bo'lgan bir kishini ko'radigan bo'lsak, o'zimiz emas, farzandimizga pulni berib, "O'g'lim, mana shuni ho, ana bu kishiga olib borib bergin" deb turib beraylik. U borsinda boyanga berib kelgandan keyin barakalla o'g'lim deb turib boshini silab qo'ydik. Yana bitta joy, muhim joy. Uyga kelganda opa singillari bor, kichkina ukalari bor, yoki katta akalari bordir. O'shalar hammasining yonida juda yaxshi ish qilganligini boyagilar yonida uni maqtab qo'ydik. Ana o'shanda bolani qalbida shakllanadigan narsa muhtoj odamlarga, bechora hol kishilarga
yordamga muhtoj bo'lib turgan kishilarga yordam berish hissi, tuyg'usi paydo bo'ladi unda va o'sha xulq shakllanadi unda. Shunday ekan, qolgan amallarni ham mana shunga qiyoslab olavering. Alhamdulillahi robbil alamin. Alloh taolo siz u bizga farzandlarimiz tarbiya qilishlikda o'zi yordam bersin va oxiru da'vana alhamdulillahi robbil alamin.